Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi ko'chmas mulkimiz 4 xonali kvartiramiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Место sina keladigan bo'lsak, 6 mikrorayonda, hurmatli obunachilar. Bu yan угол da urologiya, hurmatli obunachilar. Urologiya desa hamma biladi, bu yerda Bellani ofisi. Yo'lga chiqqan bo'lsak, bu yoqda Dehqon bozor, Hamkor bank, Xalq banki joylashgan. Bu yerda ЗАГС. Joyimiz shu дом imizda bo'ladi. 9 этаж ga дом ni 4 этаж ida 4 xonali kvartiramiz sotib chiqdi. Xonalari alohida alohida. Ullu ullu xonalari. Qanasa, ichkari qismi bilan tanishib, ko'rishib chiqsak. Hurmatli obunachilar, 4 этаж imizga ham yetib keldik. Liftlar ishlab turibdi 100%. Har этаж da 3 xo'jalikdan ekan, hurmatli obunachilar. 9 этаж li дом ni 4 этаж ida. Eshiklari demir eshik, zamonaviy, yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizdan chap qo'limizda dolon etib qo'yibdilar. Ayrim jihozlari bilan sotiladi joyimiz. Aynalar oq oyna, решётка lar bo'lgan, konditsioner, devorlari обой, потолок краска langan, ajoyib oqlanib turibdi. Bu yon tarafga kiradigan bo'lsak, bu yonimiz спальня miz. Oyoqda taxta pol, стена lar обой, o'rtamiz quyma etib, ajoyib etib ishlangan ekan потолок imiz. Galogenlari bor. Eshiklari zamonaviy, yaxshi sifatli eshiklardan. Bu yon tarafimizga kiradigan bo'lsak, санузел imiz, hurmatli obunachilar. До потолок gacha kafel bo'lgan, потолок imiz plastik, oyoq teli kafel bo'lgan. Suv, свет, gazda umuman problemasi yo'q. Bu yon taraf спальня, bu yonimiz zal, bu yonimiz кладовка, кухня, balkon joylashgan. Bu yon taraf zalimizga kiradigan bo'lsak, zalimiz ajoyib аккуратный bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. Lyustralar osilgan, pardalar bo'lgan. Bu yerda обой lar ham мощный, yaxshi обой lardan qo'yilgan. Bu yon tarafi кухня miz. Кухня miz ham ajoyib. Ayrim jihozlari qoladi, ayrim jihozlari ketadi. Oyoq telamiz kafel bo'lgan, eng уголок lar bor. Bu yerda ajoyib мойка si, kir mashin, холодильник, hamma narsasi bor. Двухконтурный котёл ham bor bu yerda. Airfil, yaxshi sifatli котёл lardan qo'yilgan. Bu yerda gaz plitasi joylashgan. Bu yonimiz кладовка etib qo'yibdilar. И bu yerda buni mebellar ham qoladi. Aynalar oq oyna. Bu yon tarafimiz balkon qismi, кладовка etib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Кухня mizni ham ko'rsatib o'tdik. Bellamiz mening plastik ekan. Hurmatli obunachilar, кухня miz ulli tushgan. Bu yon tarafga kiradigan bo'lsak, кладовка miz. Bu yerda mening кладовка lar ko'p, xonalar ham ulli ulli tushgan. 1, 2, 3, 4 xonali kvartiramiz, hurmatli obunachilar. Bu yon tarafimiz спальня ning. Bu yon ham ulli спальня, mebellari bor. Joyimiz narx navosini pastda описание da yozib qoldiramiz. Joyimiz ikkilamchi kredit ham chiqadi. Kelib savdolashib olaverasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hammaga shunday joylar olish nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.